Assalomu alaykum O'zbekiston qo'yqozor kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlariga. Hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga akalar juma, 17 may 2024-yil, biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu tekstilini oldiramiz akalar. Bugungi video syomkamizda sizlarga akalar Hisor qo'zalarimiz boshlaydi ostida chiroyli qilib syomka qilib, narlari, dastavchilari, hamma ma'lumotlar akalar. Video davomida yordam berishga harakat qilamiz. Kanalimizning mehmonlari bo'lsa, o'ng tarafda qizil pastak tugmasi bor, bir marta bosib yopib o'tasizlar. Shunda biz chiqarib borayotganmiz, kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, sizlarga kutilmagan holda video syomkamiz boshladik. Videomizni yoqsalar, yoqmasa dislayk bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldirib turasizlar, akalar. Men videomizga necha marta ko'rsatamiz? Videoga 2 marta, 2 marta ko'rsatilar ekan, akalar, mana. 2 marta qo'zilamiz. Birinchi marta qo'chqor sog'liq. Qo'chqor bilmaymi? Bular hammasi qo'chqor, a? Qo'chqor jonivorlar hammasi bir xilda pachka. Hammasi qo'chqor, simjun qo'chqor variantlari. Qo'rini qarang, qo'zilar. Kashta. Kechagilarda kecha sotdik-ku endi. Kechagilarda bir oylik kichkina pakalaniyasi bular. Kechagilardan kichikroqlar, a? Bular 4 oylikdan o'tgan qo'zilar edi. Kechagilar 5 oylikdan o'tgan qo'zilar edi. Kechagilar 5 oylikdan. 4 oylikdan o'tgan qo'zilar. Ha, o'zlari. Ular jana olladim, ayiq. Ha? Kibi. Bahor rangi yosh, tozagina bularmi? O'zi qo'zilar. Nechta qo'zi kelsa hammasi rangi toza kelyapti. Naqa deylmi? Bizga qo'ydi, olayotganimizda sonini qizig'i yo'q. Birinchi o'rinda sifati. Sifat. Sifati zo'r bo'lsa, mingtani ham bitta barakada olamiz. Sifati yoqmasa, mingtani ichidan 30ta yoqqanini olamiz. Yoqqan. Agar haqiqatdan agar. Bu ham elbi, saralangan mana bu qo'zlar ko'ryapsizmi? Olingchi. Sifatini qarang, akalar. O'zlar. Baho berib, kommentariyaga akalar o'z fikrlarini yozib bitta bitta kelib raqti bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Ertaga olgandan keyin ham nima qadaymi? Pulsana olgandan keyin ham boqib baraka topish kerak-da buni. Bu xalqimiz endi. O'shaning hisobiga elbi yaxshi narsa olib kelamiz. Maqsad buni bugun sotib olib, ertaga yo'q olib qolaydigan basmizda, bilasiz. Pastiyanni har kuni video chiqaramiz. Baraka topgani uchun odamlar oladi. Baraka topmasa hech kim qo'ya olmaydi elbi bir marta olib. Yaxshi narsa olsalar ham hurmatli obunachilar baraka topasizlar. O'zlarga o'yinchi, gazli. Pachka. Haydaylachi. 4ta sarig'i bor ekan endi. Bular 4 dona sarig'i bor ekan. Son nechta mana? 30 dona elbi son. Bitta haydovni ko'rsatinglar. Hammasini olsa Samarqandgacha dastavchi. Ammo mana kechagilarda ham elbi Jizzaxga 70 dona bitta odam oldi qilib berdi. 70 ta Jizzaxga ketdi. Mana hozir borib tushirib pulini sanab oldi. Mashinamiz, ha? Borgandan keyin berishadi pulini. Pulini ham borgandan keyin berishadi. Pulni ham akalar uylaringa qo'yda qabul qilib olib, keyin pulini bersan ham bo'laveradi. Shunaqa. Mana. Mana elim. Ikkita shoqligi bor mana shunga ko'rsatdingmi? Qarang. Ikkita ekan, mana bitta ikkita. Ikkita ekan. Bu shoqligi ham ichki ozi bor ekan. Nechanasi? Shoqligi ham. Ha. Ko'zini ko'rsatdingmi? WhatsApp'dan yozganlar bittagi. Ikkita shoqligi bor. Shoqli qo'y doblayapman uga. Keza tashavoring deganlar. Aka, mana ko'rib turgan bo'lsa, ana shu ikkita shoqligi bor ekan. Ancha qo'y sotilib ketdi. Bugun bir narx. Mana 30 tani bitta joyiga yengil qilib qo'yaylik mana shularni. Qo'yga arzimagan narx qo'ymaymiz. Qo'y ko'tarmaydigan narx. Mana qo'zlarga ko'rsating mana. Qo'zlarning kichigi ham pachka. Simjunagan hurmatli obunachilar. Qo'zini. Olish sotishi bor, yaxshi narx. Qo'zni ko'rsating. Rangini. Ko'ryapsizmi? Narxini kelishiga qanchadan o'qdim, bitta joyga olish. Narxini bitta joyga tuzanishadi. Bo'ladigan qilib qochirmay aytay elbi. 1 million 800 ming so'mdan o'tib beraman 30 tani bitta joyga olishsa elbi. 1 million 800 mingdan o'rtasidan shunday bo'lib olishsa ham 1 million 800 mingdan 15 tasi ham ketaveradi elbi. 10 tasi ham 1 million 800 mingdan ketaveradi bo'lib olishsa elbi. Bo'ylari 70 chiqadimi? Bo'ylari 70 plus minus. Kichigi 70 minus, kattasi 70 plus elbi bo'ylari. 1-2 santimetr aqa-baqa bo'larkan. Endi 1-2 santimetr aqa-baqa bo'ladi elbi. Mana yana masalan, mana u 70 plus bo'lsa, mana u 70 minus agar. Ko'rasizmi farqini? Endi bunaqada nimani hisobiga plus minus bo'ladi? 1 kun, 2 kun, 5 kun, 1 hafta tranzitsiya, hali farq qilib tug'iladi. Hammasi bir kunda tug'ilmaydi elbi. O'shaning hisobiga 1 santimetr, 2 santimetr aqa-baqa bo'ladi. Bo'ldi, bu o'tadigan joyi bormi, yo'qmi? Hammasini bitta joyga yozdi obunachilarimiz. O'zlari qarang. Ular tonun. O'tiyigan joyi bor. Kecha bitta akamiz kommentariy yozib berdi, 3-4 ta akam sal. Narxi yana ham yo'li orzora chiqaring deb yozishyapti ekanda. 1 million 800 dan o'zi narxi yo'lida bo'lyapti-ku. Jarasimi? Yana arzon qilaylik bugun.
مثلا 2 yil nariyada qo'yilgan odam ne ko'rib turib aytaveradi narxini yana ham yo'lida qiling deb. Lekin hozirgi paytda narx navodi ko'rib borayotgan odamlar kamida 200 ming so'm, 150 ming so'm arzon chiqaryapti. Albi, i birinchi o'rinda sifati boshqalardan ajrab turadi. Men nima sabab junini olmayman qo'zini? Nima sabab misol uchun ko'ryapsizmi? Hozir 90% qo'zi juni olinib chiqadi. O'zi bularga yaldizlab tushadi. Nima sabab junini olmayapsiz degan odamlar ham bor-da misol. Albi. Buni junini oladigan qo'zi u boshqa qo'zi bo'ladi. Nimaga xunuk qo'zini junini olinadi albi? Sifat berish uchun. Lekin chiroyli qo'zi junli tursa ham, junsiz tursa ham o'zi yaltillab yonib turadi albi qo'zilar. Ko'ryapsizmi? Ta yana mana juni yaltir qo'zini juni olmaydi. Misol juni jingalay. Ha qo'zini misol junini olay. Junini olay chiroyli bo'ladi. Hammasini ham boqsalang masalan o'zgaraveradi. O'sha juni xunuk qo'zini olayotgan odam qo'liga bunaqa qo'zilar tushib qoldi mana ko'rsating. Bunaqa qo'zilar albi. Yo'g'ini qaranglar, gina bu yo'g'ini qo'zin. Ko'rasizmi, aka? Oyoq qo'llar. Ko'yganda qo'zilar qaray, ilik butun. Bu qo'zilar. Qanchaga mana optim deb 18 dan nima edi? Hammasini bir joyga olasiz. Mana kecha optim ketdi, mana bular ham optim ketsin. Optim olasiz, 50 mingdan o'tib beraman. 17.5 dan yana telefon qilasiz, mayli yana xayri yozgina o'tib beraman. 30 dan bitta joyga olasiz. 1,750,000 beraman. Telefon qilsa, mayli yana ozgina o'tib beraman. Optim oladiganga. Lekin o'rtasidan bo'lib 15 tasini oladiganga ham 1,800,000 beraman. 5 ta chiqarib bersangiz. 5 ta chiqarib beraman, 1,700,000 chiqarib beraman. 5 tasini, kichkinasini. Buni o'zalib. Ash kashtanlar ketaveradi 1,800 dan mana shu. Avval mashinalardan chiqarib beraman, shu kashtanlardan 5 ta chiqarib beraman. 5 ta kashtan, 5 ta. 1,700,000 so'mdan chiqarib. Mo'y ham ketadi uni yana. Qo'yib ketadi shunaqa. Mana. Bo'lishdan o'rnatib olishlar tavsiya qilamiz. 1,750,000. Bu to'rtta sariqni olamiz deganlarga ham 1,800,000 beraveraman. To'rtta sariq. To'rt sariq. Keyin bitta narsa e'tibor qilasiz, endi ko'pchilik narxini eshitmayapti. Buni bekorga narxini aytib boshqa qilib chiqarmayapmiz. Qo'y videoni ko'rsin, qo'yni ko'rsin. Ma'qul kelsa narxi, sifati yozsa, telefon qilasin. Haydovonni ko'rsating. Bitta ko'rsatib bering yuruvlari. Agar aloqangiz ko'rasizlar 1,750,000 hammasini olaylik akalarimiz obunachilarimiz qilib qolsa xayrga qilib o'tib berishadi akalar dastlabkilar qilib berishadi yetishchilariga tanijonlariga bir hafta 10 kun garantiyalarni berishadi ularni uyga borgandan keyin to'lovlarni qilishlari mumkin mutobirdan telefon qilayotganlar mutobir katta nimalar kartalari bor kartaga tashlab bersanglar ham bo'ladi videolarni telegramga tashlab berishadi bemalol 5-ta 4-ta oladigan akalarimizdan telefon qilib o'ylar. Bitta ozalaynglar, ularga 700 beriladi. Ko'rsatdingizmi? Oldan. Ha, tulab yetdik. Oldan. Masalan, bularni qamaylikda keyingi parfiyalar ko'raylik. Bo'laveradi, Elbi. Bir Elbi hamma joyida o't yaxshi. O'shani hisobiga, o't zo'rligini hisobiga optim oladigan odam ko'p. 70 ta, 100 ta, 200 ta olib, bu o'tdan foydalanib bo'ladiganlar ko'p. Olishsin, Elbi. Misol uchun hali bir oy, 2 oydan keyin bunaqa narxdagi qo'zini oxtarib ham topish qiyin bo'lib qoladi. Nimaga? O'sha mana hamma qo'zi kelib, to'g'rimi, seroplar? Kuniga bo'lmadi deganda shuncha tadbirkor 100 ta, 200 tadan qo'zi sotyapti, albi. Shunaqa qo'zi sotilishi bo'lsa, bir oy, 2 oyga bormi, bunaqa 17, 18, 2 yillik qo'zi tugab qoladi o'zi. Keyingi partiyaga ko'ramiz bo'lsa, qamaymiz akalar. Keyingi partiya nechta bor keyingi partiyaga? Keyingi partiyaga hozir sanaymiz, albi. Men sanaymiz. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyamizni qo'ylarimizni olib qoldik. Ularni kelaman, tonlarni qarang. Tonelda 22 ta. 22 dona? Ha, 22. Urg'ochilar, urg'ochimi deyman ular? Urg'ochi bari. Kecha kommentariyada 2-3 ta aka urg'och so'ragan ekan, o'shalar uchun maxsus video edi. Soni 2 ta pardan beri urg'och qo'y chiqarmayotgandik kanalimizga. Mana urg'ochilari ham ko'p degan ekan. Ko'pchilik kecha obunachilar bizdan talab qilsin. Urg'ochisidan, urg'ochisidan, axtasidan talab qilsin. O'shani ham mayda-maydasi bo'lmasin, yirigidan bo'lsin deganlar uchun ekan, mana yiriklaridan ekan urg'ochilardan. Qo'ttalar 5 oylik bordir mana shular. Ha, bular 5 oylik pilus ekan. 5 oylik atrofida urg'ochilar ekan. Ko'rasizmi? Chiroqlaridan ham bor ekan ichida. Kichkinasi kattasidan zo'r bo'lmasa olishmaydi. Ha, Qo'zdan kichkinasi. Kattasidan. Mana kichiroqda nechta bor endi? Bilasizmi? Qo'zini. Yaxshilab urib bering. Nechta bor ashnaqasidan? Ikkita, ikkita ekan. Endi asosiy mana shu, bilmaysizmi? Zo'ragan. Yo'q, lekin karolida kichkina bo'lgan mana qo'zlar qarang.
Tonanı. Tonanı görüyorsun? Kaçtan canım? Ayağını tutta çıkar beresli. Ancağlı hoştuğumuz bu. Soraş oda, vurgat sizi. Bana muğlayan koşar sizi. Bu? Gelemem. Bana muğlayan sizi. O tutta tutta çıkarken tutta. Tutta kiçinesinden çıkarken. 20 tane mi? 22 de. 22 de. 18 de iri gibi var ya da tutta çıkmışsa. 22 de gel ver oğlum. 22 de ona gel. Tutta içeri çıkmışsa 18 de ona gerek. Başta küzge kaçırsa gerek mi kottalar? Bu kottaları küzge kaçar elbe. Kottalar benim ara küzge kaçırsa gerek mi? Uzutulu o gene getirip koptu böyle. O bunu ne dediğimiz nerede? 22 tane bir tecavü alırsa. Bunu elbe hop. Böyle diyen narkına etmem ama soramayız. Hemen bir tecavü alırsa arzdan kılmayız. 16 yarımdan bitti cahaya vereme elbi. 1.650.000'den. Ha 1.650.000'den bolsa bitti cahaya vereme elbi. Lekin içide 2 milyon lisa alakalı bu elbi. İçide. Ha. Baka gel. Görün insa alakalı. Gelin. 1.650.000'den bir var anı biliyordu. Boyları 70 plus adı. Maşangalardan ne kadar? 15 tanesinin boyları 70 plus çıkardı. Sabırlı. Ha 70 plus elbi. O 3'te 4'te kozun 2 minus bölüşü mümkün elbi. Bo'ldi, bo'lmasa bitta joy yonisi, lekin 16 yarimdan beraman. Elbek Samarqandgacha dastavkasini qildirib beraman. Vodiy bo'ylab Toshkent Samarqandgacha beraman dastavkasini. Xo'p, telefon qilishaveradi endi. Bo'lmasa mana to'rtta hali aytganlarimni eshitmadim dastlab to'rovni narxini gaplashib qo'yaylik. To'rovni siz Osh tog'a deyapti, tanishingizmi? Tanish, obunachimiz so'radi, telefon qilib qo'yaman. Bo'ldi, yaqin tanishingiz bo'lsa, sizga 6 millionga to'rovni jo'natib yuboramiz. 6 million. Ha, 6 berasizlar, yo, 6 emas. Elbe 6 emas. Bilingda, bu qo'zlarni elbe 1.5 milliondan egasi ham bermaydi elbe bu qo'zini. Hozir olgan narxidan kamiga aytib beryapman. Stor shunday, qo'zin qatti beradi, mana qo'zin. 3. Elbe. Mana bilan 4. Ko'rsatingchi? Mana shu to'rov. Ko'rsatingchi? 1.5 milyon bel, 1.600.000'ye var orama uzun bu hafta. 1.5 milyon değil mi? Ya 1.5'den bel tut veresin. Tanışan diyeniniz için, hoş da o yemeğe 1.5 milyondan cönet oranız. Tötte kozunuz geçiş, çünkü kozunun içi de işte takım verir. Ya hoşuna ete ben de 1.5'den bel tut veresin, dastavkasına kadar cönet oranız. Ancak işe hareket et, tur olur. Ve ben uzun 1.5'den bel, doyum ben bu arada. Telefon kıladılar mı? Telefon kıladılar mı? Telefon kıladılar mı? Tut veresin 1.5'den. Telefon kıladılar. Telefon kısırlar. Otup geliştirdim. Hamasını bitti cahaya alınsa şu 16 yarımdan kıveram ama elbi. Koyuk suyu ona. Hayalim. 1.650 misinden veren ayı. 16'dan hemen ketti. 16'dan koru verir. 50 mi? Ben halkaladı yani 50 mi? Aynı bit yap size. O da yer görü var yaz. Ya 1.600'den ketti hemen bitti cahaya. Kança yengil çıkar, tezrak sat edi. Yenim sarı siz yine oradan kıpta şey de. Ha bunu siz kança pas yorum narhını oradan kıvar. Yani sarı biz ağda ayağını kokbal yap biz elbi. Kozuna. Maşın 1.600'den koyalı hemen bir arzam buldu bir tane like basıp koysun. Optum ay, optum gibi ay. Siz hem sadece ölmezsin 16'dan verdim. 1.600.000'ni aykeler bir tane yine like basıp koyalı. Ege telefon kalıp yine otu vereyim, otu vereyim diş varsın da elbe bu. Mokozuladım ay 2 milyondan kemiği vermeyeyim ay elbe bana başka kozuladım. Akeler fikirli elbette kemiğin tarihi olsun, kaldırıp koyasılar. Manzı Farg'ona viloyati Toshlo tumani Devu Textilni oldi. Yangi siyomga chiqarganmiz akalar. Bugun 17 may akalar 2024 yil. Kelaverasizlar xudo xolasa hozir videoyimizni qo'yamiz. Jumadan keyin xudo xolasa chiqadi akalar videoyimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi siyomkalarda ko'rishib qolamiz. O'zingizni ehtiyot qilasizlar.